iqtidorli yoshlarning mantiqiy bilimlarini oshirish, ularni saralash va intellektual o'yinlarga keng jalb qilish, shuningdek aholining bilim salohiyatini yuksaltirish maqsadida 3-chi sektor hududida otalik qolingan yoshlar o'rtasida o'tkazilayotgan zakovat intellektual o'yinlarining navbatdagi manzili Andijon viloyatining Asaka, Oltinko'l va Baliqchi tumanlari bo'ldi. 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar o'rtasida o'tkazilayotgan zakovat intellektual o'yinidan ko'zlangan maqsad ularda vatanga bo'lgan muhabbat hissini yanada uyg'otish hamda iqtidorlarini ko'rsatishlari uchun keng imkoniyatlar eshigini ochishdan iboratdir. Munozarali bahslar davomida har bir tumandan ishtirok etgan jamoalar o'zlarining bor bilim va tafakkurlarini namoyon etdilar. Yoshlarning ma'naviy savodxonligini oshishiga zamin yaratayotgan intellektual o'yin yakunida Oltinko'l tumanining Spektr, Asaka tumanining O'ta go'zal, Baliqchi tumanining Intellekt jamoalari g'oliblikni qo'lga kiritib, tashkilotchilarning diplom va qimmatbaho sovg'alari bilan taqdirlandilar. Endilikda ushbu zafar quchgan jamoalar ham Zakovat intellektual o'yinining viloyat bosqichida o'z bilimlarini sinab ko'radilar. O'tkazilgan Zakovat intellektual o'yinida faxrli birinchi o'rinni oldik. Keyingi o'yinlarda ham faxrli o'rinni olish niyatimiz bor. Tashkilotchilarga, Zakovat o'yinini o'tkazib bergan tashkilotchilarga o'z tashakkurimizni bildiramiz. Yoshlarning bilimga bo'lgan intilishlarini qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish hamda ular orasida kitobxonlikni targ'ib qilishga qaratilgan keng qamrovli intellektual o'yinlar davom etadi.